bismillah vasalotu wa vassalam wa rasullohvaysil qorani u kishi uh, rasululloh sollallohu alayhi vassallamni davrlarida bo'lgan o'sha uh, qorni umar roziyallohu anhuni nah, xilofat davrlarida kelgan u kishi madinaga kelib rasulullohni ziyorat qilib rasulullohga uh, iymon keltirib kelishligida man qilgan narsa u kishini qarri onasi bo'lgan ekan o'sha onasini xizmati bilan bo'lib chiqolmagan u kishini qabiladoshlari birga yashaydigan mahalladagi odamlari jamoat borib rasululloh allh alayhi vasallamga iymon keltirib rasulullohga bayat qilib rasulullohni ko'rib kelgan sahobai bo'lishlikka nima e, nasib qilgan ularga lekin vayisga u narsa nasib qilmagan e, bu kishi borolmagan sababi onasi e, e, kasal bo'lganligi qari onasi borligi uchun onasi xizmatida bo'lib turib chiqaolmay e, qolgan ekan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki shu vayisni aytib turib shu qabiladan bir kishi bor agar uni kim ko'rsa uni duo oylar undan uni duosiz mustajob odam deganlar umar roziyallohu anhu ko'rib qolgan paytlarida e, ya'ni rivoyati e, qanchalik darajada sahiyligini men sihatini bilmayman lekin shu rivoyatlar bor umar roziyallohu anhu ko'rgan paytda meng duo qiling deb o'sha kishinini e, yani o'zlariga istig'for qilish istig'for so'rashligini alloh taolodan duo qilishligini so'ragan ekanlar allohu alam ya'ni solih kishi bo'lgan tobinlardan bo'lgan u kishi sahobiy bo'lmay qolgan ya'ni sahobiy bo'lish uchun rasulullohni ko'rish kerakki bu kishi rasululloh ko'rish nasib qilmagan keyin e, sahobalarni ko'rgan umar roziyallohu anhu bilan suhbatlashgan va u kishini haqqiga duo qilganlar allohu alam g'olib nimada e, bu rivoyat sahih rivoyat hozir aytganimiz ollohu alam